She'riyat. Ota-onam. Yonimga kelishgan edi tunu kun, qarasam ikkisi ancha horibdi. Mahzun ko'zlaridan sezib qoldim men, otam ham onam ham birdek qaribdi. Dardlarim ko'p edi serob to'killi, dardlarki yurakka qadar boribdi, o'rtadan bo'lishib olgan shekilli, otam ham onam ham birdek qaribdi. Ko'zda yosh yiltillar nogoh kularkan, anordek yuzlarni ajin yoribdi. Yolg'iz o'g'il dardi og'ir bo'larkan, otam ham onam ham birdek qaribdi. Qarlik dardini berkitolmas zeb, atrofdan serjilo yoshlik aribdi. Tavba, bir-biridan qolishmayin deb, otam ham onam ham birdek qaribdi. Yillarni yamlaydi bittagina g'am, bitta dard sochlarga qorlar qaribdi. 5 kunlik ekanda dunyo rostdan ham, otam ham onam ham birdek qaribdi. Yonimga kelishgan edi tunu kun, boqsam bus-butunlay soch oqaribdi. Nogoh bir qo'rqinchdan cho'chib ketdim men, otam ham onam ham birdek qaribdi. She'r muallifi Xayrulla Hamidov. 2014-yilda yozilgan she'r.